Hosil yo'ldoshlar keladi, to'g'rimi? Hosil yo'ldosh. Dam surmoqda. Gunohlardan dunyo torayib, inson qadri yo'qolmoqda. Til u dunyo, qalb u dunyoda. Issiq jon muzlamas go'yo, shaytonga ish qolmas gohi, inson qadri yo'qolmoqda. Qayta o'qishingiz mumkin. Masalan, o'tgan kunlarda mana shu bir marta o'qigan bilan bo'lmaysiz. Uni 3 marta, 4 marta, 5 marta, 7 marta o'qisangiz, keyin sizning mazmun mohiyatiga borishingiz mumkin. Anglamoq uchun xotirlamoq arzir moziyni ko'p bor. G'oliblar, fotihlar yotgan yurt bu kun baland marralarni ko'zlagan takror. Asli shu zamindan yoyilgan ta'lim uyg'on ma'munning bilim o'chog'i. Yana og'ir kechmish o'tkardi vatan, ko'tardi qancha yov tahdidlarini, bitmas chandiqlardan ozor chekkan boy berdi kechilmas jadidlar. Rahmat.